Assalomu alaykum, do'stlar. Andijon mashina bozoridan haftaning yakshanba kuniga bir nechta Sparklarni videorolik qilib tayyorladik. Sizlar esa bizni qo'llab-quvvatlab, layklar bosib, obuna bo'lib kerak aka ukalarimiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Sizlar bilan Shohruxbek uz Andijon mashina bozorida. Andijon mashina bozoridan Sparklar qatoriga o'tdik, do'stlar. Xudo xohlasa, sizlar chiroyli qilib narx-navolar yoritib berishga harakat qilamiz. Sizlar esa qo'llab-quvvatlab, layklar bosib turaverasizlar. Birinchi Sparkimiz 2015 dedingizmi? 2015. Краска si? Mashina. ABS, konditsionerlari bor. Konditsioner hamma yo'g'i bor. Xo'p, краска si nechi foiz? Yo, yo'q. Tozami? Mana shu yerdan boshqa joy chiqdi. Qayerda? Пятно si bor ekanda. Пятно ham emas u, menga yarim g'arch краска. Xo'p bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Yumshoq balonlari bor mashinamizni. Чехол barlari, evakuator ko'ringlar mashinamizni заводской magnitofon, torpeda holatlari. Yurgan пробег i qancha ekan buni? Qoraga 200 ming. 200 ming. Запаска balonlar tushmagan. Запас balon Bir narkalar qo'lli kumush. mashina. Xo'p. Mashina benzinda. Mashina benzin, 92 benzinda 5,5 ta yeydi. Puli? Puli yuraveradi yuziga. Puli Puli 5,5 ming. 5,5 kam bor. Yurgan пробег qancha 30 dedingiz? Olaman desa o'tib beraveraman. 1-200 dollar yordam. Nasiya savdochi. Nasiya 3 ming, 3,5 ming. Kamida 3000 bo'lsin. Kami 3 ming. Necha oygacha? 1 yilgacha xolos. 12 oygacha berilaveradi. 6 oydan 1 yilgacha nasiya savdo berilaveradi. Yurgan пробег qancha dedingiz? Пробег 200 ming. 200 ming yurilgan. Xo'p, Mana salonlardan ko'r. ko'rsatdim. Telefon nomer Telefon nomeri kechasi kunduz ishlaydi mana. 24 7 90 24 soat ishlaydi. 94 437 02 42 aloqaga chiqishaveradi. Chiqaveradi. Ushbu nomerdan aloqaga chiqib, xohlasanglar naqdga, xohlasanglar nasiyaga kelishib qo'ysanglar bo'ladigan imkoniyatlari bor ekan. Bankka ham qarang. Bank qilaman deganlar 2,5 ming puli, 3 ming puli bo'lsa, bank ham qilib beraman, nomiga o'tkazib. Necha oygacha, necha puldan to'laydi keyin? Bank endi xohlasa 5 yilga oladi, xohlasa. Yo'q, misol, siz manchaga olsa, manchadan to'lashini biladi-yu mashina. 2,5 ming dollargacha bank puli beradi. Hop, 3 ming puli borlar bank qilib bersa, bank qilib beraman. O'zing o'yna desa, o'zim o'ynayman. Bo'laveradi. Xohlagan yo'nalishga kiraman. Barter marter Barter qilaman. Ana bo'lmasa. Devo mashinalarga Xaridorni xohlagan yo'liga yuraverasiz ekanda. Matiz olib kelsin, Damas olib kelsin, barter qilaman. Bo'laveradi aka. Bozoringiz bersin aka, sog' bo'ling. Navbatdagi Sparkimiz 2013, qorami? Qora rangda. Краска si? Kapot ichida bor, keyin крыло da chap bergan. Kapot uchida и mana shu крыло da bor. Optoda yarqirab turgan, sal qoradan boshqacha rangga o'xshadi. Xo'p, ochiq ekan kapoti. Bu lak sachilganmi, aka? Xo'p. Qolgan joyi toza. Toza. Konditsioner, ABSlari bor. Metanmi, propanmi? Metan. Metan ekan, a? Metan gazlari. Motor ходовой lari Zo'r. necha ming yurgan? 320 ming yurgan. Yumshoq balonlari mashinamizda и тонировка ruxsatnomasi ham bormi? Тонировка ruxsatnomalari ham bor. Полик, evakor ko'rik, yo'q, evakor deyman, YTD ko'rik, torpeda holatlari. Чехол ichi, aka, buni? Чехол i bor ekan, salafan kiydirib qo'ygan ekansizlar ustidan. Necha oy ruxsatnomasi bor yana? 4 oy qoldi. 4 oymi qoldi. Xo'p. Va Sparkimizni ortidan, yonboshdan ko'rinish. Ochingchi, aka, bitta orqasi ochiladimi? Xo'p, mayli. Shu yerda metan gazi bor, 65 ta. Запаска lari bor. Запаска lari bor. Puli? Pulini 5200 dollardan o'tib beramiz. Kami 5200 kam bor. Nasiya savdochi. 2,5 ming pul borlarga nasiya savdo ham bo'laveradi, bank ham qolaveradi. Necha oygacha nasiya savdo berasizlar o'zinglar? 1 yilgacha. Bir yilgacha berilaveradi. Hali bankdan qo'rqamiz, o'zi bilan nasiya savdoga kelishsak bo'ladimi deganlar ko'pda kommentariyada. O'zi bilan kelishaverar ekanda bir yilgacha. 1 yilgacha. Telefon nomer bering. 90lik. 90lik, xo'p. 254 254 50 21. 50 21 ga aloqa chiqishadi. Bitta shumi, yandan bormi mashina? Mana u. U ham sizdan. Barterlarga ham bo'laveradi. Qanaqa mashinalar? Matiz, Nexia, Damas. Matiz, Nexia, Damas'dagi barterlari bor. Xo'p, buni yili necha, aka? 2015. Краска si? Bor. Kapot крыло eshigida bor. Kapot, крыло orqa eshikmi? Xo'p, bo'ladi. Sapachoyda bor. 30 foizcha bor. 30 foizcha bor deyilaveradi. ABS, konditsioner, metan gazlari bor. Motor ходовой lari Zo'r. zo'r, olib minishga tayyor. 319 ming. 319 ming yurgan. Yumshoq balonlari bor. Шумка pumka ham bo'lgan shekilli, aka. Шумка lari bo'lgan. Чехол, ko'riklari mashinamizda заводской mafhum, torpeda holatlari. Bu ikkinchi pozitsiyami, aka? Ikkinchi pozitsiya va ortidan, yonboshdan ko'rinishi. Ha, bu ochilgan metan gaz balonlari. Bo'ldi, aka, yopib qo'ying. Puli necha pul dedingiz buni? 5,5 ming dollardan o'tib beramiz. 5,5 mingdan o'tib berasiz. Nasiya savdo? Bo'ladi. Necha pul? 2000. 2000 pul borga berasizmi? 2000 mingga, 2,5 mingga bo'ladi. 2000 ga minginizcha 2000 bittada ga bera Spark. olamiz. Beraverasiz kelishilgan holda 2000 ga xohlasanglar oqini, xohlasa qorasinimi? Ha. Kelishib qo'ysanglar bo'laveradi nasiya savdoga, xohlasanglar naqdga kelishsanglar bo'ladigan imkoniyatlar bor. Barterlar ham. Xohlasa barter yo'llari ham bor ekan. Telefon nomeri yana bitta qaytarib olavering. 90lik. 90lik 254 254 50 21. 50 21 ga aloqaga chiqaverasizlar. Gen ham bo'laveradi, dokumentlarda muammo yo'q ekan. Ustalar tekshirib, notariusda pul sanaveradi. Xo'p aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. 2018-yil. 2018-yil navbatdagi Sparkimiz краска si Bir qancha пятно si bor. Orqa tarafdami? Крыло ochsak bo'ladimi, aka? Bir qarich пятно si bor, qolgan joyini bemalol ustalar tekshirtirib olaveradi. Yumshoq balonlari mashinamizni. Motor ходовой lari qanaqa ekan, aka? Konditsioner, ABS lari bor. Motor ходовой lari zo'r ekan. Меч gazlari ham bormi, aka? Metan gazlari bor. Metan gazlari bor. Yurgan пробег i полный шумка. Yurgan пробег i 148. tomi bo'lmaganmi? Tom bo'lmagan. Qo'llari. Xo'p, ko'rik, barlari va torpeda holatlari заводской mafon 148 ming yurgan. Metan gaz ballonlari shu yerda mana ortidan yonboshdan ko'rinishi. Puli nechi puli, qora aka? 6,5 deyapmiz. 6,5 kami bor. Jinday kami bor. Tushib beramiz. Nasiya savdochi, aka. Yo'q. Faqat na. Barter marter ham yo'q. Yo'q. Kobaltga Kerak. bo'lsa mayli. Cobalt? Cobalt. Cobaltga bo'lsa barter bo'laveradi. Telefon nomer bering, aka. 93lik 93lik, xo'p. 279 279 91 96 91 96. 96 aloqa chiqarasizlar. Gen pen bo'laveradimi? Bo'laveradi. Bo'laveradi. Xohlasanglar gen, xohlasanglar o'tkazib olsanglar bo'ladi, imkoniyatlar bor. Qo'shib beraylikmi, aka? Buni ham sizga. VIP o'zi. Yo'q, meniki emas. Ha, bu siznikimi? Bu kimniki? Bilmaymiz. Qo'shib beraymi, Hoji tog'a? Xo'p, aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'p. Nechi yili? 18. Assalomu alaykum. To'rtinchi 2018. pozitsiya. 4 pozitsiya. Avtomat. Avtomat. Va oddiy diskka qo'yilgan ekanda, yumshoq disk bo'lsin deb mashina. Xo'p bo'ladi. Konditsioner, ABS lari bor va metan gazlari, motor ходовой lari zo'r. Yurgan пробег i 185 ming yurgan avtomat коробка, чехол, bar, evakor ko'rik, mana aytib o'tirgan avtomat коробка. Заводской mafon. Metan gazlari va ortidan yonboshdan ko'rinishi. Puli nechi pul buni? 7200 dan hech o'tib beraman. 7200 kami bor. Nasiya savdo? Yo'q, nasiyaga yo'q. Faqat naqd. Naqd xohlasa bank qilib olaveradi. Xohlasa bank qilib olaveradi. Barter? Bunaqasi ham yo'qmi? Barterga ham kelishaveramiz. Qanaqa mashina bo'lsin barter? Nexia'mi? Cobaltmi? Lacettimi, Cobaltmi? Bo'laverar ekan, a? Telefon nomer 99lik. 99lik 990 01 72. 990 01 72. 72 aloqa qilsanglar, Sparkimizda kelish bo'lsa bo'lgan imkoniyatlar bor. Hoji tog'a, bozoringiz bitta shumi, yana bormi boshqa? Shu, ha, xo'p bo'ladi. Do'stlar, navbatdagi Sparkimiz 2020-yil, краска si tozadir. Toza. Xo'p, konditsioner, ABS lari bor mashinamizni. Gaz pazi yo'qmi? Benzinda. Yumshoq ballonlari bor. Чехол, ko'riklari, barlari mashinamiz заводской mafon. Ikkinchi pozitsiyam bu. Ikkinchi pozitsiya. Ikkinchi pozitsiya. Xo'p. Qancha yurgan? 50 600. 50 600? Hech qancha yurmabdi, ha? 50 600 yurgan mashinamiz benzinda, запас bilan namkalar kurishlari bor. 029 nomerlarda ekan va ortidan yonboshdan ko'rinishi. Puli nechi pul buni? Ming kami bor. Nechi pul? 8000 kam bor. Nasiya savdo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Variant o'zingiz bilan kelishadigan joy bormi, yo'qmi? Bir 6 oygacha. Bo'ladimi? Nechi pul bo'lsa oldindan? 3000, 2,5 ming, 4000 deng, yarim 50%. Bo'laveradimi? 5000 puli bo'lsin. Yo, nasiya qo'shib berasiz. Bir soat 50% puli bo'lsa, u yog'ini kelishilgan holda beraverasizmi nasiyaga? Bo'laveradi. Telefon nomeri ayting. 90lik, xo'p. 500 548 97 64 ushbu nomerdan aloqa chiqaverasizlar. Qiziqqan ukalarimiz bo'lsa, ushbu Sparkimizda kelish bo'lsa bo'lgan imkoniyatlar bor. Qo'shmaylikmi, aka? Xo'p, aka, mayli. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tuzukmisiz? Avtomat коробка dan, a? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? 94 ming yurgan. 2019. Bu цвет i мокрый mi? Jikka. Jikka aka. Xo'p. Avtomat коробка. Краска si tozami? Toza. Kapotni bu yerda chalaki bor mana shu. Mana ayb o'zi jindi. Ha. Mana shu yerda краска si bor. Bo'ldi. Buyog'iga lak переход ga lak berganmiz. Xo'p. ABS konditsionerlari bor. Metan gazlari bor mashinani. To'rtta charmxon yumshoq, yangi qo'yibsan buni. Ballonlari bor. Чехол i, полик, коврик va avtomat коробка, aytib o'tilgandek, torpeda holatlari. Mashinamizni video registratorlari ham bor ekan, заводской mafonlari bor. Шумка bo'lmagan. Задний вид kameralari bor ekan. Shu yerda mana 65 tali metan gaz ballonlari bor. Va Sparkimizni ortidan, yonboshdan ko'rinishi. Nasiya savdo bo'ladimi, bo'lmaydimi? Necha pul bo'lsin? Nasiya. 5000 bo'lsa, 6 oyga beraveradi. 4000, 5000 bo'lsa, 6 oyga, naqqa? Naqqa 7400 ga beramiz. 7400 beriladi yo kami bormi? Yo'q, naqqa beramiz. Yo'q, 7400 dan ozgina o'tib berasizmi? Yo'q, o'tib beramiz. Bo'ladigan narximi u? 74 ga beramiz. Yurgan пробег qancha dedingiz? 94 ming. 94 ming yurgan. Xo'p, bunisi ham sizdan. 2020 yil. 2020. 98 ming yurgan, ikkinchi pozitsiya, краска si toza, benzinda. Benzinda, 98 ming yurgan, краска si toza. Xo'p. Naq qolsa ген-pen qilib olaveramiz. Narigini ген bo'laverami yo faqat o'tkazib? Ген chiqaradi. Chiqaveradi ген. Xo'p, ABS, konditsionerlari bor. Bunisi faqat o'tkazib olish kerak, oldi sotdi bo'ladi. Benzinda mashinamiz, yumshoq ballonlari bor. Yaxshi holatda ekan ballonlari ham. Xo'p, ko'riklari, mashinamizda чехол пихол yo'q, заводской mafon, torpeda holatlari. Salon holatlari ham аккуратный, yaxshi holatda turibdi. Va Sparkimizni ortidan, yonboshdan ko'rinishi. Buni puli nechi pul naqqa? 7000 dan tushib beramiz buni. 7000 kami bor. Kami bor. Bu nasiyaga bo'lmaydi. Yo'q, nasiyaga bo'lmaydi, oldi sotdi bo'ladi, bo'lib. Barter marterchi qanaqa? Barter ham yo'q. Xo'p, ertalabda bozor qilganlar bo'lmadimi bugun shu paytgacha? 6,5 ming berishdi, picha qo'shilsa beramiz. Ustiga yursa berasiz 6,5 mingdan. Shu ikkosimi, yana bormi? Mana ham bor. Bumi? 18 toza, 97 ming yurgan. 18 toza, 97 ming yurgan. Ikkinchi pozitsiya. Gazi bor, генеральный chiqaradi. Metan gazi bormi? Ha, metan. Metan gazi bor, ген bo'laveradi. Variantga ham bo'laverar ekanda unda, yo bo'lmaydimi? Yo'q, buni variantga beraman. Variant bera olmaysiz. Xo'p. ABS, konditsionerlari bor, metan gazlari bor. 6700 ga beramiz. 6700 ga beriladi. Генеральный chiqaradi. Mejganlari ham bor shekilli. Bor. Пункт multlari ham bor ekan. Yumshoq ballonlari mashinamizni, чехол, коврик, barlari. Ana do'stlar, torpeda чехол largacha bor ekan mashinamiz. Шумка pumka bo'lmagan, shaffof metan gazlari. Mana do'stlar, yonboshlardan ko'rinishi, o'zinglar bitta ko'rib bahosini berib ko'rasizlar. 6700 bo'ladiganimi yo ozgina o'tib berasizmi xayriga? Bo'ladigan. Bo'ladigan 6700 a. Uchovsimi shu, yana bormi? Uchov. Telefon nomeri ayting unda. 93lik. 93lik. 258 57 76. 258 57 76. Ushbu nomer bilan aloqa chiqib, xohlasanglar oqini, uchovsi ham oq ekan. Xohlasanglar avtomatmidi bittasi, u narigisi jika avtomat. Xohlasanglar avtomatlarni kelishib qo'ysanglar bo'lgan imkoniyatlar bor. Avtomat nasiyaga chiqasizda. Ha, nasiya. Avtomat nasiyaga chiqadi. 4000, 5000 oldindan pul bo'lsa, nasiyaga chiqaveradi. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xohlaganinglar kelishib ko'rasizlar do'stlar. Biz davom etishda davom etamiz. Qo'ldan kelgancha narx-navolar yorib berishga harakat qilyapmiz. Sizlardan esa bitta-bitta like kutib qolamiz do'stlar. Do'stlar, navbatdagi Sparkimiz 2000 nechinchi yil bu? 17. Краска si nechi foiz? 50% краска lari bor. ABS, konditsionerlari bor asosiysi. Поколение metan. Поколение metan 4. To'g'ri. Ballonlari, yumshoq ballonlari, mashinamizni чехол i, barlari, коврик. Mafon, torpeda чехол lari do'stlar, salon holatlari. Yurgan пробег qancha ekan buni aka? 215 ming yurgan. O'zingiz nomingizda mashina. Dokumentlari ген-pen bo'laveradi, a? Xo'p, bo'ladi. Mana do'stlar, metan gaz ballon 65 talik. Puli nechi pul? 5300 счёт beramiz. 5300 kami bor. Jinday. Nasiya savdo bo'ladimi? Nasiya savdoga ham kelishaveramiz. Nechi pul bo'lsin oldindan? Bir 2000, 1,5 ming. 3000 bo'lsin. 3000 ko'pda, aytchi 50% deng, aka, 2,5 ming deng. Bo'lmaydimi? 3000 bo'lsin. 3000 bo'lsa, kelishsak. Necha oygacha berasiz? Kelishaveramiz. 1 yilga desa. 1 yilgacha. Telefon nomer. 88lik. Aytavering, sen 8. 273 Hop. 09 05. Ushbu nomerlar aloqaga chiqib, Sparkimizga qiziqqan ukalarimiz bo'lsa, xohlasanglar nasiyaga, xohlasanglar naqdga kelishib qo'ysanglar bo'lgan imkoniyatlar bor. Aka, bozoringiz bersin, sog' bo'ling. Xo'p bo'ladi.